Papulya, keldim man. E onangni. Bacham, Ne qotyapsiz? Tualet shu odamidi. Salom ber, unutdingmi sen ha? Salom berolmaysan, dadangman-ku. Nima bu bo'lish? Ada bu zamon talabi. Hozir hamma bolalar shunaqa. Men ham ko'chaman bolalarga o'xshagan. Ko'chinskiyman, tushunyapsizmi? Oyog'ingni tushirib to'g'ri o'taqay. Ada bu oyoq hayotda tushmaydi. Понятно? O'rganib oling. Andadan hayvon ko'tarasan? Ayiraman hayvon, ayiraman. Ye, hamsiya yana nima bag'ir? Hamsiya nima man chaqirmay urib o'tiribsiz uni? Telefonda pul tugagan. Voy boshqa hozir. Ha, bepul сообщение tashlasangiz o'zim qaytib chiqaman-ku. Shunga ham pul yo'q-da. E, nimaga urib o'tiribsiz o'zim uni? Qilig'ini ko'ring buni. Ber aka. Nima gap ada? Kim bu chol? Ye, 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 ye. Nima o'tirish bu jiyan? Menga qarang, ko'chada mana shunaqa erkin o'tiriladi. Ko'rdingizmi? Torting. Erkin, erkin tortavering. Erkin. Ha. Dada, amaki, kechiringlar, endi arada shunday kallam qochadi-da, ko'chada ko'rgan narsalarim qilgim keladi. Oxiri tushuni yetding, patsan. I, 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 i. Hamsiya? I, i. Uzr, ozgina berilib ketibmiz.